har bir kişi yo'lga chiqar ekan, xoh avtomashinada bo'lsin, xoh piyoda, yo'l harakati ishtirokchisi hisoblanadi. Samarqand shahrida qo'pol qoida buzadigan haydovchilar nisbatan reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Keyingi vaqtlarda haydovchilarning zirakligidanmi yoki jarimalarning kattaligidanmi haydovchilarning kundan kunga yangidan yangi innovatsiyalarni joriy qilishiga sabab bo'lmoqda. Mana bu Nexia haydovchisi davlat raqam belgisi ustiga radarga tushmaslik maqsadida maxsus qoplama o'rnatganligini ko'rishingiz mumkin. Bugungi Samarqand shahrida o'tkazilayotgan avtopatrul reyd tadbiri davomida Nexia 2 rusumdagi 30V710MA davlat raqam transportasi to'xtab tekshirish davomida haydovchi o'z boshimchalik bilan oldi va orqa davlat raqam belgisiga o'zgartirish kiritib, qo'shimcha qoplamalar to'plaganligi aniqlandi. Bu bilan amaldagi yo'l harakat qoidasining 715 bandini qo'pol ravishda buzyapti hurmatli haydovchi. Hurmatli haydovchi, nima sababdan o'z boshimchalik bilan davlat raqam belgisiga o'zgartirish kiritdingiz? Usta qilganda, lekin men bilmayman. Sizga hozir belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositangiz vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydonchasiga qo'yiladi. Mana bu Captiva avtomashina sohibi esa yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasidan hech qanday ruxsatnoma olmasdan avtomashinasining oynalarini qoraytirganligi aniq bo'ldi. Samarqand shahar Mirzo'liboy ko'chasida harakatlanib kelayotgan Captiva rusumli 30Y710TA davlat raqam avtomashina jezil orqali to'xtatib tekshirilganda o'z boshimchalik bilan avtotransport vositasining old va orqa yon oynalarini o'z boshimchalik bilan qora plyonka yopishtirib, qoraytirib yurganligi aniqlandi. Ushbu haydovchiga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, vaqtinchalik ushlab turuvchi jarima maydoniga olib kelib qo'yildi. Biz yo'llarda yurganimizda qoidalarni yaxshi o'rganib, to'g'ri harakatlansak, o'zimizga ham, atrofdagilarga ham foyda. Maqsad xavfsiz yo'llar va xavfsiz harakatni tashkil qilishdan iboratdir. Bu kun Chingiz Norqulov va Qodir Shafiyev, Samarqand.